Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsizlar. Tushda yulduz ko'rsa nima bo'ladi? Shu haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. Videolarga like bosishni unutmanglar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar azizlar. Tushda yulduz tushganini ko'rsangiz, ba'zi masalalarda umidsiz bo'lmasligingiz kerakligiga, Allohga sig'inib, duolaringizda ko'p-ko'p niyatlaringizni so'ragan taqdirda juda ham zo'r, chiroyli holatlar, hodisalar yashashingizga va tilaklaringiz bilan aloqali tez kunda o'zgarishlar bo'lib baxtiyor bo'lishingizga ishora qiladi azizlar. Ayni paytda bir kasal xabar olishingiz mumkinligiga ham ishora qiladi. Lekin siz uchun qo'rqadigan holat bo'lmasligiga ishora qiladi. Oldinga olg'a qadam tashab, har doim o'z ustingizda ishlab, orqaga qaramasdan harakatda yursangiz, yuksalishingizga, yuksak martabalarga erishishingizga ishora qiladi. Ustingizdagi nazar va yomonliklarni bartaraf bo'lishiga ham inshaalloh ishora qiladi. Yulduz haqida hozircha shu azizlar. Har doim xayrli, go'zal tushlar ko'ringlar. Allohga omonat bo'linglar.